Assalomu alaykum, bolalar. Kommentariyada bitta ocha anaqasini o'qib ko'rdim. Free Fire'da o'yin ko'rsating, YouTube'ga chiqaring dedi. Free Fire o'tkazish kerak, unga Free Fire yaxshi tushunmayman. O'shanga PUBG'da bo'lib beryapman. Ko'ringlar, bu birinchi qismi. Ukam bilan birga bir lobby o'ynayman. Давай. Birinchi, bu birinchi qismi. Hop, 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 hop. U ana kirdi. Kirib olsin endi. Obuna bilan like bosib qo'yinglar. Anu brat kommentariyada yozadi. Kutaman deb yozadi. PUBG'da video chiqaring. 5 ta obuna mandan deydi. 5 ta obuna emas, bitta obuna bilan bitta like bosib qo'ying, bo'ldi, yetadi. Voy vo, voy vo, qancha payt kiradi. Voy, endi kirdi. U ana. U ana, endi chiqamiz, o'tamiz. Voy, man tomon kelib bo'pti ukam. Ukam ham normal o'ynaydi lekin. Ping bo'lib qoldi, ping bo'lib qoldi ukamda. Ukamda ping bo'lib qoldi hozir. Da, bo'ldi endi. Tiklandi. Birinchi qismi edi bu. Eslab qo'yinglar. Давай, давай, давай. Oldiga boramizmi? Yo'q. Chetga mayli. Farqi yo'q. Vo, urib qo'ydi. Urib qo'ydi qanday? Bo'lmadi. Bu ukam o'ynashman. Yo'raveraman. Давай, давай, давай. Hop, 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 hop. Voy, nima uncha tegmayapti. Yaxshi. Bitta чувство oldim, o'shani o'rnatdim. Mashina. Birinchisida qo'lim o'rganmadi. Hop, vuy, uxlab qoldi. Yaxshi. Bu birinchi qismi tugadi. Hozir tugaydi.